Педагогика факультеты, педагогика-психология ta'lim yo'nalishi 3-bosqich talabasi Sadullayeva Shahzoda tomonidan tayyorlangan podkast. Men 5 tashabbus yo'nalishi bo'yicha universitetimizda tashkil etayotgan tanlovga o'zim podkastim bilan qatnashdim. Bu bizdagi birinchi shart, ya'ni eng yaxshi aksiya nominatsiyasiga to'g'ri keladi. Bu nominatsiyaga qatnashdim va o'zimni podkastimni tayyorladim. Bunda men webinar shaklida yoshlarga bepul psixologik yordam ko'rsatish aksiyasini boshlab berdim. Bu aksiyada quyidagilar haqida to'xtalib o'tdim. Demak, Carl Jungning shunda gapi bor. Ichki olamingizda nimalar ro'y berayotganini bilmas ekansiz, hammasini taqdir deb o'ylashda davom etasiz. Demak, men bu webinarimda, aksiyamda nimalarga e'tibor berdim? Karantindagi muttasil bosim, agressiya, zerikishlar va bizdagi bloklanib qo'yilgan ijtimoiy energiya sarfi. Shuningdek, dunyoqarashni kengaytirish. Umuman, dunyoqarashni kengaytirish deganda faqatgina kitob o'qish uchun emas kerakmi? Bunga ham original tarzda javob topganmiz. Va shaxsni nima shakllantiradi? Muhitmi yoki boshqa omillarmi? Bunga ham original tarzda javob berganman. Keyingisi psixik bo'kish, o'sish deganda faqat informatsiya yig'ishni tushunish kerakmi? Bunga biz minimalizm tamoyili asosida javob berganman. Nimagadir erishish uchun nimandir qurbon qilish shartmi? Erik Berenning transaksion analizi bo'yicha Gerkules ssenariysi asosida bu yo'nalishga javob topganman va eng qiziqarlilaridan biri rahbarlarga ham oson emas. Nimaga biz rahbarlarni sadist sifatida ayblaymiz? Ular haqiqatan ham birovlarni ayblab rohat ko'rishadimi? Shularga to'xtalib o'tganman. Va oxirgisi, nega bitmas baxt yo'q? Nega har qanday baxtga erishganimizdan keyin, ma'lum muddat o'tgandan keyin biz uni his qilmay qo'yamiz? Bunga ham original tarzda javob berganman. Demak, birinchi yo'nalishim karantindagi agressiya edi. Mana bu yerda men aksiyamda insonda o'zlashtirishi har xil insonlar bor. Kimdir ko'z xotirasi, kimdir esa eshitish xotirasi yaxshi. Shunga munofiq ravishda ham matn ko'rinishida, ham mana ko'rib turganingizdek audio ko'rinishida tashlaganman. Demak, ikkinchi yo'nalishim zerikishdan zerikkanlar uchun bunda til o'rganishni, dunyoqarashni o'stirish sifatida aspekt qilib ko'rsatganman. Mana bu yerda ham audio varianti bor. Uchinchisi esa Fred va Tolstoy. Fred va Tolstoyning muhit yoki umuman insonni nima shakllantiradi degan savolga original tarzda javob berganlarini berib o'tganman. Va psixik bo'kish, bu o'z-o'zimga psixoterapevt turkum asosida tayyorlangan yo'nalishim, postim minimalizm tamoyili asosida yaratilgan. Mana suratlar bilan berganman tushunarli bo'lishi uchun. Va Gerkules afsonasi, bu psixoterapiyada bu ham o'rganiladi. Gerkules va Gerakliyalar haqida nimagadir erishish uchun katta qurbon qiluvchi insonlarga to'xtalib o'tganman. Va mana o'rtaliqda webinar tushunarli bo'lyaptimi deb obunachilarimdan o'sha apros, ya'ni so'rovnoma olganman. Va oxirgisi, rahbarlarga ham oson emas, yuqoridagilarga sadist tashxisini qo'yishimiz kerakmi? Bunga ham rahbarlardagi psixik o'zgarishlarni sababini tushuntirib berganman. Va oxirgisi va eng qizig'i, nega bitmas tuganmas baxt yo'q? Gedonistik adaptatsiya sabab. Mana shu gedonistik adaptatsiyani original tarzda tushuntirib berishga harakat qilganman. Bu yerda demak foydalangan adabiyotlarim bor va menga yaqindan ko'mak bergan ustozlarim berilgan. Xo'p, siz bu aksiyani tinglashingiz yoki unda ishtirok etishingiz uchun Pedagogika fakulteti Yoshlar ittifoqi rasmiy kanaliga a'zo bo'lishingiz mumkin. O'zimning ham shaxsiy blogim bor. Shahis blog yoki psixosfera deb poisk bersangiz, messenjeringizdan topishingiz mumkin. Demak, meni shu tayyorlaganlarim shu edi. Bu birinchi yo'nalish, ya'ni eng yaxshi aksiya bo'yicha tayyorlaganman. Va bu endi birinchi chiqishim bo'ldi. Keyingi podkastimni esa yoshlar kuniga qadar o'tkazishni reja qildim. E'tiboringiz uchun rahmat.